Qizlarjonlar, bizaga Pekindan qanaqangi qo'g'irchoq ko'ylaklarimiz keldi. Qizlar, jinsi materialli qizlar bular. Razmerlari 44, 46, 48 gacha bo'lgan razmerlarga to'g'ri keladi. Qizlar, bu standart. Bo'yi 1,65 gacha bo'lgan klientlar sizlarga asal turadi. Qizlar, narxini sizlar uchun шикарный narxda 250 mingdan chiqarib qo'ydim. Maza qilib olinglar, qizlar. Hali yoniga расцветка larni ham qo'yib o'taman. Hamma расцветка sidan bor. Bemalol zakaz berib olsanglar bo'ladi, qizlar. Asalligini qaranglar buni. Maza qilib kiyasizlar gap gashtanglarga. Cho'ntaklari bor. Krossovkalar bilan ham asal turadi, qizlar. Zakaz berib olinglar. Qizlarjonlar, bu ko'ylagimizni keyingi расцветка si. Asalligini qaranglar, qizlar. Gap gashtanglarga maza qilib kiyib borasizlar-yu, olsanglar. Narxlari ham шикарный narxlarda 250 mingdan chiqqan. Razmerlari standart, o'zbek razmerida 44, 46, 48 gacha bo'lgan razmerlarga to'g'ri keladi. Bo'yi 1,65. Qizlar, sizlarga asal turadi. Olinglar, cho'ntaklari bor yonlarida. Bellari shunaqa kengayib ketgan belidan, qo'g'irchoq fason, qizlar.